Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Shu kunlarda respublikamizning barcha aholisi mustaqilligimizning 35 yilligi bayrami tadbirlari bilan xursandchiliklarga xursandchilik qo'shilib turibdi. Mustaqillik bu faqatgina bir sana bo'lib qolmay, bu o'zimizni milliy qadriyatlarimizni, urf-odatlarimizni, tariximizni, san'atimizni bizga qaytarib bergan bir ulug' kun hisoblanadi. Biz bu kunlarni juda ham ko'pdan orzu havas qilgan edik. Mustaqillikni dastlabki yillarida men juda ham yaxshi eslayman. Ushbu orzu havaslarimiz faqatgina qog'ozlarda qolardi, amalda yo'q edi. Ayniqsa dastlabki kunlarda bo'lgan qiyinchiliklar bilan hozirgi kunlardagi farovonlikni, to'kin sochillikni, noz-ne'matlarga boy dasturxonlarni ko'rganimizda juda ham katta islohotlarni hurmatli yurtboshimiz boshchiliklarida amalga oshirilayotganligini guvohi bo'lyapmiz. Bu qilinayotgan islohotlarda xalq deputatlari, shahar, tuman kengashlarini ham o'zlarini munosib hissalari bor. Mana shu sohani ham olib taqqoslaydigan bo'lsak, oldingi yillar bilan keyingi yillarda deputatlarga qo'yiladigan talablar, deputatlarga berilgan ishonchlar, berilgan barcha vakolatlar juda ham o'zgarib, juda ham o'sib borayotganligini guvohi bo'lyapmiz. Deputat bu xalq orasida bo'lib, bizning saylovchilarini oldida turgan muammolarni yechimini topib berishga, tegishli tashkilotlarga xatlar chiqarib, ularni ijrosini ta'minlashga mas'ul bo'lgan bir faol, fidoyi insonlarning ishidir. Shu kunlarda shahrimizda mavjud 20 nafar deputatimiz mana shu o'zlari saylangan okruglarda shu vazifalarni amalga oshirish, sessiyalarimizda qabul qilinadigan qarorlarni ijrosini ta'minlash va qarorlar qog'ozda qolib ketmasligini xatti harakatida bo'lib, xalqimizni munosib farzandlari ekanliklarini o'zlarini faoliyatlarida namoyish etyaptilar. Hurmatli yurtdoshlar, biz mana shu kecha kunduzlarda olib borilayotgan har bitta islohotni, hurmatli prezidentimizni olib borayotgan xalqchil islohotlarini, siyosatlarini og'ishmay amalga oshirish uchun barchamiz mas'ul bo'lishimiz kerak. Chunki dunyoni ko'p chekkalarida bo'layotgan har qanday turli salbiy oqibatlardan bizni hududimiz xoli ekan. Bu noz-ne'matlarni, bu tinchlikni qadriga yetish, uni bardavom bo'lishi uchun barchamiz o'zimizni kuch-g'ayratimizni ishga solishimiz kerak. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Mustaqilligimizni abadiy bo'lish yo'lida hammamizga kuch-quvvat, sog'lik, sihat, salomatlik tilayman.